saylov jarayonlari illiqala tumanidagi olti yuz qirq beshinchi saylov uchastkasida ham juda uyushqoqlik bilan o'tkazildi ertalabki soat sakkizu nol noldan boshlab fuqarolar saylovda o'z faolligini ko'rsatishdi saylovda ishtirok etayotgan fuqarolarning barchasi o'zi munosib deb bilgan nomzodlarga ovoz berish uchun uchastkalarga tashrif buyurdilar ushbu saylov uchastkasida bu yil ikki ming bir yuz o'ttiz nafar saylovchilar ro'yxatga olingan bo'lib shulardan ellik nafari muddatidan oldin ovoz ovoz berishdi ma'lumot o'rnida aytish joiz ovoz berish uchun o'z saylov uchastkasiga kelgan fuqarolar uchastka saylov komissiyasining a'zosiga o'z shaxsini tasdiqlovchi hujjatni ko'rsatadi hamda saylovchilar ro'yxatiga imzo qo'yadi shundan keyin uchastka saylov komissiyasi a'zosi tomonidan unga saylov bulleteni beriladi shundan so'ng saylovchi bulletenni yashirin ovoz berish xonasida to'ldiradi ushbu saylov uchastkasida ham saylov jarayonlari haqqoniy tarzda olib borilib saylovchilarning barcha o'zlari munosib deb topgan nomzodlarga ovoz berib o'tkazilgan saylov jarayonlarida faol ishtirok etdilar